Puadan kelib, ana mana shimolni savdo qilishyapti. 15 degan 2 bo'ldi soat. Soat nechchi bo'ldi hozir? 15 degan 2. 15 degan 2. 15 degan 15 degan 2 da kelib, mana savdo qilishyapti. 24 soat firma sizlar uchun ishlayapti. Klientlar uchun. Halbuki 24 soat sizlarga xizmatdi. Ana mana shu akamizga Quvadan kelib, mana shimolni savdo qilyaptilar. Oke bo'ldimi? Mashmol yoqdimi sizga? Yoqdi bizga mashmol. Baraka bor oke. Mana barakasiz. Xursandmiz. Biz ham xursandmiz. Bundan baraka topinglar. Bizdan mollar baraka toping oke. Xudo xolasa. Quvadan Quvaga olib borsang reklama. Quvaga tanish bilishlar ko'rdik. Mana mol bozorlar ko'rdingiz, farqi bormi? Arzonroqmi oke? Bor. Harqatni odamlar bekorga bu yerdan olib ketishmayotgan ekanmi? Ancha farqi bor ekan. 26 millionga dastavkachida bo'ldi, oke? 26 millionga dastavkasi ichida qilib beribdi. Mana mashinam. Odam bo'yi. Mana oke. Bo'yingiz nechchi? 1.70. 1.70 mi? 1.60. 1.65 dan sal pastroq ekan. Mana sotuvda o'shandan sotilgandan keyin yana 3 ta molimiz bor. Mana bu yerda mana katta bo'g'ozlar bor. Bular ham yetur. Mana mashinalarga ham 10 kun bor tug'ishiga. Ey mana bu yoqda 2-3 kunda tug'adiganlari bor. Aloqori yaxshilari desanglar. Ha, u yoqda 2 ta eston, u sotilgan.